أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين آمين أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى قال ومن باع سهما ثم باع الباقي فالشفعة في السهم الأول لا غير. Biz o'tgan darsda Hanifi mazhabga vakillik qildigan qarashda shuf'a vojib bo'lishdan burun eli ishiltib shuf'a vojib bo'lishini to'sab qolsa gunoh bo'lmaydi dedik. Lekin Imom Muhammad rahmatullohi alayhi Hanifi mazhab ulamolaridan shundaqla İmam Şafii cumhur ulamalar bunu haram dedi. İmam Şafii haram deyiş bilan billa mayli dedi, şefilik çükütüdü dedi. İmam Ahmed ve Malik qatorliq ulamalar bu hile haram ve bu hile işlemeydi. Şufa çüketmeydi shunday qismadi. Yani mava bugungi darskisi bu mu shuf'aning vojib bo'lishini to'sash uchun ishlatilgan hillarning birisi. Muşumu yuqorqi ikki xil qarash bo'yicha makruh emas deyiladi. Lekin makruh emas degan qarash, ya'ni bir mazhabga vakillik qilgan qarash, fatvo berilgan qarash dedi. Wa man ba'a sahman birisi ziminining bir ulushini sotdi. Mesela 10% deydi. 10 ulush qilgan bo'lsa, 10%ni sotdi. Summa ba'al baqiya. Undan keyin qolgan 90%ni sotdi. فالشفعة في السهم الأول لا غير. Şefilik hakkı birinci ülüştülam ispatlanıdı. Keyingi 90%'da şefilik hakkı bulmaydı. Bunun diyen gap, bu bir hile desek, bu hile aldıran şefininki setiliş rağbetine yok tutup, keyin andın şefilik hakkını bütünle bir kakılıdığa hile. Mesela 1000 tillalık bir öy desek, hile işletmekçi olsa bu qanday qiladi? Bu shepi ammusunmi uyni men boshqa odamga setib olay desa qanday qilmoqchi? Ondan birini 999 tillaga sotdi. 10%ni. Albatta bu uyning ziminining hammasi 1000 tillaga qolgan ekan, 999 tilla degan shu 1000 tilla degan gap. Chiqpaq yo'q. Buning 10dan birini 1000 tillaga olmaydi. Shunama shepi olmayma buni qimmatgan deydi. Yani kim bunun 10%'ni bir setib etgandan keyin setib oluvchi sotuvchi bilan shirik bo'lib ketdi. 10% setib oluvchining 90% sotuvchining bo'ldi. Ishga shirikmi? Shirik bo'lgandan keyin qolgan 90%'ni uningga bir tillaga sotdi. Bu chaqda Shafiy men 90%'ni bir tillaga olaman deyolmaydi. Nima uchun? Biz şefilik hakkını tertip koyusu diken. Eşşerik, thummal khalid, thummal caril mulasık dedi. 10%'ın setib ağuçı şerik fil mebi' bulup gitti. O ba halatta caril mulasık şefilik hakkı talep kılanmaydı. Şundan neticede ziminin hemmine yat bir kişi aldı, şu mıntıllah aldı. Şefinin hakkını bir kılıp etti. Daha ki aşağı 10%'ını 999 tillaga satgan vaqtida shepilik haqqini tanazul qilishni ama men ammayma qimmatgandir. Keyin setib olish shirik bo'lib ketib, qolganini bir tillaga olib ketdi. Shirik bo'lganda qo'shnilar uyning yerini bilasizda qo'shnilar shirik bo'ladi. Yo'q, yerim deb menda siz berim emas. Persent yerim. 50%'te 10% deydigan menda. Li'anna shafi'a çünkü bir yerde şefi kelgen qo'shni deydilar. Bu anda hozir mushu misol kimga ishlaydigan misol? Jaril mulasıqqa ishlaydigan misol. Yoki al-Xalidga ishlaydigan. Ammo shirik ishlamaydi. Chunki shirik desa bu Shafi'mi, men shirikligim bor keyin 90%'ni bir tilaga olaydi. Shunami? Ma'lumda jar yoki Xalidga beriladigan misol. Jar va Xalidningki shefiligini bekor qiladigan hila. Chunki o'sha Shafi' qo'shni 10%'ını mı hoşna, kalan 90%'ını mı hoşna. Vel müşteri şerikun fil mebi'i thaniyen. Setvaguçe ikinci katım kalan 90%'da şirk. Fe yuqaddamu aleyhi. Neticede şirk
Caril mulasibning oldida qo'yiladi, oldin o'rinda turadi. Va hadihi hilatun, bu mu bir turlik hila. Va huwa kayfimiz izohlab berayotdi. Bu hila nimadan iborat? An bi'al awwal bi thamanin kathir. Birinchi ulushni 10%ni chiq pul setish. 1000 tillo deganmiz, 900 tilloga, 999 tilloga sotdi. Val baqi bi thamanin qalil. Qolgan 90%ni 1 tillo ya 100 tillo setish. Va in ishtaraha bi thamanin, endi yana bir ahvolda agar aj ziminni bir bahada sotib oldi. Bu baha nat yuqori haslangan baha. Masalan 1000 tillo dedikmi? 1000 tillo desak, bir uyni 1000 tilloga sotib oldi. 1000 tillo deyishib, va dafa anhu thawban. Aj 1000 tilloning o'rniga rah ya kiyim-kechak beribdi. Bu chaqda shepilik haqqi keladi desak, shepi nim berib olibdi? Pul berib olibdi. Aj boshda deyishgan pul, shu shepi sotib oldiga shu. Yani şufa tecibu بالثمن الأول دقة أخذها بالثمن الأول أي من طلاب رب لأنه يستحق المبيع بما وقع عقد عليه لما مر بالجقردة بنقطوغان لأن الشفعة تجب فيه بالثمن الأول ده yani bu kiyim hazır nimada ibarat? Kiyim setvağıçının gadında kapqagan uyning egisining haqqining o'rniga berilgan narsa. 1000 tilloning badali ma. 1000 tilloning o'rniga berilgan narsa. Undan keyin bu yerda ikki aqdi bo'lgandek bir ahvol. Oldidan uyning sodisi 1000 tillo deb bir bo'ldi. Yani 1000 tilloga o'rniga birma, nimaga almashtirib birma deganda iraq ya kiyim-kechak bergan bo'ldi. Endi shefi almoqchi bo'lsa, shu aqdul avvaldagi bahada yani 1000 tilloda oladi. Va hadihi aydan hilatun, mushmu bir turlik hila. Bu hila nimada iborat? Va huwa an yaqida al-aqda bi 1000. To'xtamni 1000 tilloda qildi. Masalan, fayadfa anha thawban yusawi 100. 1000 tilloning o'rniga 100 tillo kagidek raqamni berib o'tirdi. Agar 100 tillo sotama degan bo'lsa, shefe 100 tilloga ketdi uni. Ama en 1000 tillo sotama deyishi to'xtamda shuna yezib qildi. Qilgandan keyin shefe undayda 1000 tilloga bir qimmat bo'lmaymi? Obama digizib qo'ygandan keyin 1000 tilloning o'rniga 10 to'prak vaslar, 100 tillo kagidek rahvaslar rozi deb manda qilishdi. Mushimo shepining rag'batini azaytib, keyin ondan shepilikdan vaz kechtirib, shepilik haqidan mahrum qo'ydigan hila. Bu mu Abu Yusufning qarshida harom emas. İmam Muhammad va jumhurning ulamaning qarshida harom. Undan keyin Hanafi mazhabda shunday ikki xil qarash bo'lib qoldi. Fatvo berishda Abu Yusufninkini tanladi. Biz buni burun takrorlab o'tgan makruh deb bilan mutlaq kelsa, ko'pincha ahvolda alohida bir eskartib qo'ymasa haromlikni ko'rsatadi. Al makruhu inda Muhammadin haramun va indahuma huwa ila al haram aqrab. Muhammadning qarshida harom, shayxonning qarshida haromga yaqin bir narsa. Lekin buni nas kelmagachga haromda harom degan so'zni ishlatmaymiz. Akrahu yukrahu deymiz. Bunun misalları neçe min xil misal bo'lishi mumkin. Xalqning shaytoniy kallalari har kuni yangi hila nayronini o'ydirib chiqarishi mumkin. Har bir davrda, har bir jutda har turli hilani ishlatib, natijada nima qilmoqchi? Ash haqni to'sab qo'ymoqchi. Maqsad shu. Jinning qasdi shaptilda. Yani bir kishining haqqini to'sab qo'yib, şu haqning qarshiligida bir moddiy manfaatni ikkilan bilishmoqchi. Maqsad shu. Buning misollari sanoqsiz bo'lishi mumkin. Har bir jamiyatda bir ajdi misoli, yana bir jamiyatda bir ajdi misol bo'lishi mumkin. Lekin maktabda bir necha o'rnak beryapti. Ba'zi misollar bor, shu ishlarlam shu bilan shafining haqqi bekor bo'lib ketdi. Mesela biz yuqorida bergan misolda hiba qilib o'tib bir parcha keyin qilsa ya shirk qilib tutulmoqsiz. Ba'zi oldidan bir qismini sotganda, bir ishni qilganda shapini men olmayma degizib qo'yadi. Undan keyin ikkinchi qadamda uni olmayma degan ifodasini anglab shapilik haqqini bekor qilayotgandan keyin ondan ikkinchi qadamda butunlay sodini bitirib
Şepilik talep kılaydısmı, kılanmaydıgan qilib qo'yish. Bu masalada, mazhabda mesela fatvo berilgan qarashmi, mubah degan bo'lsa-mu, lekin bu taqvodorlik jihatdan bunda ishni qilmaslik lozim. Shunga isqot zakat to'g'ri ishlatishdi, shunami? Hanifi mazhab isqot zakat masalasida ishlatishni Imom Muhammadning qarashi bo'yicha harom degan qarash bo'yicha fatvo berdi. Çünkü ağam bir xatarlik bo'lgan. Zakat qiyadini qabul qilish ehtimoli bo'lgan bo'lg'achqa, lekin bu ijtihodiy masala. Mıntılar deyishgan. Birinchi so'rda necha pul bo'lgan? Mıntılar bo'lgan. Dastlabkisi hisob bo'ldi. Ha, keyin tushirayotgan bo'lsa, osh badim bir narsani qo'yib bergan bo'lsa, en ahir to'xtalg'ini hisob bo'ldi. Hozir bir narsani qo'yib bermadi, uning o'rniga boshqa narsaga yo'tkaldi. Ha, bu bir xillar. Aslida bu o'yning qimmati 100 tillah. Ha, 170. 100 tillah sadama desa, shepi ma'luma 100 tillah bayinda deydi. Lekin uni 1000 tillah qilib qo'yib sodini, shepini vazkashtirib deb, keyin 100 tillahni ag'am bo'ldi natijada. Bu bir hila. Yerinden bolgalığa fatva Hanifi mazhabda haromdan qutulib halalga chiqish yoki normal ahvolda halol dairada harakat qilgan bo'lsa, yig'ishsan bo'ldi deydigan shu Imom Abu Hanifa, Abu Yusufning qarashi bor. Ammo Imom Muhammadning qarashi u daljihatdan kuchli, u mu'tabar bir qarash. Hanifi mazhabga bor qarash. Shunga zakat masalasida, isqot zakat masalasida İmam Muhammad'ın qarshi bo'yicha zakatni vojib bo'lishdan burun zakat vojib bo'lmaydigan bir ishni qilib qo'ysa, maqsadli qilsa, yilishitib harom bo'ldi deydi. Mesela 30 ming ko'y pul bor. O'tgan Ramazondan tortib hozir Sha'ban qadar shunda 30 ming ko'y pulim bor. Shunami? Ramazon esa zakat vojib bo'ldi. G'achda 15 ming ko'yni qanday qilaman? O'g'limga hajlab turma ya bir narsalar nuqlasam, nisob tamomil havl olgan chaqda azib ketdimi? Zakat vojib bo'lmaydi. Buni aslida masalan hech qanday zakatni tushirishni maqsad qilmay, pul hajlash lozim bo'lib, bolaning maktabga to'lab qo'yib, bizga ijaraga to'lab qo'yanda azib ketsa, zakat vojib bo'lmaydi. Lekin niyat qilib qolsa, zakat berib qolmay deb juda shunday qilib bor. Men pulga uyilib etsam, zakat bermaydi ekanman deb g'achchida uyib qo'ydigan. Bu o'yinni ish qilasiz, bolamni o'ylab qolsam ishlatamiz, yoki sotamiz deb nima qildi? Amaliyotda maqsad nima? Pul endi tursa zakat berib qolaman deb g'achchida menda ishlar bor. Buni Hanifi mazhabi vakillik qilgan qarashda Imom Muhammadning qarashini olib, bundan maqsadli qilsang harom bo'ldi deydi. Yoki masalan 50 qo'y va 40 qo'y olsa, zakat keltigo 50 qo'ygan bo'lsa, qancha 20 qo'yga kalidan 2 kilo o'tdi. Unda 30 qo'y 2 kilo oldimi? Hech biri nisobga kelmadi. Shunday deydilar. Şu an bu meseleni sizler çoğunlukla bu mesele nereden geçiyordu? Hanifi mazhab bu hile işletişsin bu bek bir çatak karışı var mı? Kanda disan var. Bunu ya İmam Abu Zuhri'ninki, İmam Abu Hanife'nin kitabı var. Muş mezhebinin zaten tabiatini, karışlarını, muş meselelerini obdan bahsedilir. Aşın çoğunlukla okup çıksınlar. Ya ki bunun başka İmam İbn Qayyim rahmetullahi aleyhi'ninki I'lam-ül Muvakkî'in, ya ki Şatibi'nin El-Muvafıka'nı okup çıksınlar. قال وإن اشتراها بثمن مؤجل فالشفيع إن شاء أداه حالا. Müşteri öyüne nesi setvagan bolsa, yani şefiga buyurpadık. Şefilik hakkıdan sağlısa dedik şefik. Şefik qanday set olduğunu inşaa addahu halan. Xalsa pulni naq bir pulam geçse set oldu. Yani naqset oldu. Ve inşaa ba'dal ajal. Xalsa aşu nesi qancha muddatga deyishgan bolsa, şu muddat o'tib ketguncha saqlab turib, savr qilib turib, ondan şu vaqt o'tib ketgandan keyin naq pulni berdi. Lekin nesi olmaydi. Biz buni o'tgan qistirib o'tib ketdik-ku. Hamda kitap chiqmadi degan azmaya chiqdi. Ve inşaa ba'dal ajal. Xalsa aşu 2 yilda berman deb olgan bo'lsa müşteri Şepiga buyurib bergan ekan, xalsa naqalidi, xalsa 2 yildan keyin ondan naqalidi. Lekin müşteri men nesi yaptgan, men nesi olaman demaydi deb. Siz müşterining turadimsa? Biz
talabul muhasaba qilgandan keyin xolsa talabul taqrir qo'ydi dedik, ama lekin talabul husumani xalqanchalik qildi dedik. Xalqanchalik qilsa bo'ldi. Mesela bunun qo'lda pul yo'q hozir, naq pul topqicha 2 yil o'tgandan keyin pul topganchaqda pul naq qilib turib andin da'vo ochadi. Lekin men bu nesi olaman, mana nesi birsa sho'yni deb turolmaydi dedi. Summa yaqudlar 2 yilni o'tkazib andin uyni naq pulga oladi. Natijada Shafiy ixtiyorlik bor. Xolisa pulni naq birda oldi, xolisa 2 yil degan bo'lsa 2 yilning o'tib bo'lishini saqlaydi. 2 yil o'tgandan keyin pul naq bir bilan oladi. İmam Shafiy rahmatullohi alayh Misrga kelgan chaqda mush qarashni tanlagan. Lekin Bag'doddagi chaqda qadimda mushtari nesi sotib olgan bo'lsa, Shafiymon nesi sotib olish haqqi bor ekan. Hamda saqlab turishni tanladi dedi. Hozir naqammayma pul yo'q endi. 2 yildan keyin olaman desa, qanday qiladi? Oldi bilan talabul muvatabani bir qo'yitish lozim shu. 2 yildan keyin talabul muvataba qilaman deb o'tamaydi. Gachchida Shafiylik yaqin talab qilmadi, talabul muvataba qilib o'tib, xolsa talabul ishadni qo'yib, 2 yildan keyin talabul husuma qiladi. Shama bo'lmasa shu chaqda talabul muvataba qilmay qolsa, Shafiylik yaqqa tushib ketdi. Li anna talabu shif'a alal fawr dedi. Bu Hanifi mazhabning qarshida xiyar shartga qiyos qildi buni. Mushtari xiyar shartida olgan bo'lsa, ulil xiyaru salatata ayyam deb olgan bo'lsa, Shafiy sotib olmoqchi bo'lsa, qana qildi? Uni xiyar yo'qdi. Chunki bu xiyar shart qilish bilan kelgan. Aqd bilan kelmagan. Undan keyin bu shart qilmagan ekan, Shafiyga hozir mush o'yini olsa deb bilan elshaqqa kelib qoldi. Bu shart qilsa, undan shu imtiyozga ega bo'la oladi tanlashga. Yoki shu muhlat 2 yildan keyin berish, xiyar shart degan narsa ega bo'ladi. Bu unda shart qilmagan ekan, bu qachchida elish lozim. لأن الرضا بالتأجيل على المشتري لا يكون رضا بالتأجيل على الشفيع. Çünkü o'yin sotgan kishi, mushtari nayt ishonchlik, obdan kishi bo'lg'achqa, qo'lda pul bor, ishonchlik, 2 yildan keyin baslar deb tutsak, 2 yildan gachchida aqli bo'ldi deb o'ylag'achqa, u kishiga nasibaga bo'lishi mumkin. Lekin Shafiy bu qo'shnisi obdan biladi. Qo'shnisi shundan chin muomalada nachar odam deb qarasa, bunga nasiba emasligi mumkin. لتفاوت الناس في الملاءة والإعصار. Çünkü kişiler pulda pulba bayya kembag'allik ma tarafdan o'xshash bo'lmaydi. Mala'a yani al-g'ina demakcha. Pulda pulba bulash yoki i'sor yo'qlash. Wal wafa'i wal matal. Pulni vaqtida berish yoki uzunga so'z o'tish, bermay turish. Bunda o'xshamaydi. وَلِأَنَّهُ لَيْسَ مِنْ حُقُوقِ الْعَقْدِ. Yani bir delil, pulni nasib berish degan bu aqdga tabi bir narsa emas. Yani bi mujarradil aqd agishib turgan narsa emas. Ayrim shart qilsa, andin bo'lgan narsa. Mesela uni sotdim, deyishirlar. 2 yildan keyin beray degan gap mashundan chiqanda chiqmaydi. Ayrim, lekin pul istaman 2 yildan keyin beraman, nasib beraman, 2 yilga so'zlab bo'lib berma desa, andin ayrim shart qilish bilan keladi. Yani shart bilan kelgan narsa Shafi'ning haqqida yo'q hisobda bo'ldi. Chunki Shafi' shart qildimi, shart qilmadi. Valam yashtaritu Shafi' mana. Shafi' shart qilmadi. Fala yathbutu lahu. Shu uningga isbotlanmaydi. Xuddi xiyar shart isbotlanmagandek. Fein addahu halan, endi bu ikki tanlashning birisini qilib, pulini naqd berishni tanladi va berdi. Fein addahu yani ath-thamana halan va akhadhaha min al-ba'i'. Akhadha ad-dar al-mabi' yani al-ard al-mabi'a min al-ba'i', saqata ath-thamanu 'an al-mushtari. U chaqda asli mushtariga sotgan bu. Shunami? Ondan setib taqa pulini olmagan va u ziminni topshirib bergan holatda Shafiy udul bay'dan ziminni topshirib olsa, Shafiy pul berma, o sodini tugitman demasimi bo'ldi, o'tirgan shikast bo'ldi. Bay' Shafiydan pulni oladi, ziminni Shafiyga bersas, ziminni egasi bo'ldi deydi. Li usulihi ila al-ba'i'. Chunki pul, as-saman ay sotqichiga yetib bo'ldi.
Bu chaqda bu savdo hozir aslida bai' mushtariga sotgan. Mushtari shafiyaga sotgan bo'libdi. Lekin hozir biz yo'lni qisqartirib ma yo'lni shunday qilyapti. Ya'ni bai' shafiyaga sotgandek qilyapti, qisqartiryapti. Va in akhadaha min al-mushtari, amma shafiya setilgan zaminni mushtaridan topshirmoqchi, mushtari qo'liga topshirib olibdi ekan. Shafiya meni haqqim bor deb mushtaridan zaminni qo'liga oldi. Fathamanu ala halihi. Bu chaqda pulni mushtariga naqd berdi. Fathamanu ala halihi muajjalun lil bai' ala al-mushtari, amalan mushtari. Lekin mushtari zaminni bai'dan setib olgan bo'lg'achqa bai'ga pul to'lash lozim, tushunami? Lekin bu pulni nesi berma deb kutishgan bular. Undan keyin bu pulni mushtari bai'ga qanday berdi? Nesiga bo'lib endi berdi. Lekin shafiyadan pul olib qolsa mushtari naqlam oladi. Vasara natijada bu nimaga aylandi? Kama idashtarahu muajjalan zaminni nesi setilib bai'dan va ba'ahu halan. Shafiga naqsat qanday? Bir odamdan nasi setilib, bir odamga naqsat etgandeklan bo'ldi. Va in addahu ba'da al-ajali falahu zalik. Ya'ni bu 2 yilda bilib berishga so'ralashgan bo'lsa, bai' bilan mushtari shafiya naqd berib qolsa yuqoriqdek bo'ldi. Agar yo'q, mana shu 2 yil muddat to'shqan chaqda ondan setib olaman, hozir naqd pulim yo'q deb qolsa, va in addahu, ya'ni adda al-thaman ba'da al-ajali falahu zalik. Mayli, uni haqqi bor deymiz. Yo'q, sen 2 yildan keyin olmaysan demaymiz. Talabın muhataba qo'ydingmi, qo'yding. 2 yildan keyin olaman demsa, 10 yildan keyin olaman demsa, elish haqqing bor deydi. Shunama li'anna lahu alla yaltazima ziyadat ad-darar. Chunki u texnik ziyon tortiman demay, ziyonni darhol to'xtatish haqqi bor edi. Qanday? Buni ikki tarafdan tushunish mumkin. Biri, ayet kishi ayni setib oldi, shunama. Setib olgan chaqda pulni hozir birsa deb ching turib olsa, pulni naqd berish jihatdan shafiy ziyon uchraydi. Bu yo'q, hozir birsan deb turib olsam bo'lmaydimi? 2 yildan pul topgan chaqda olaman desa, bu ziyonni eg'irtmaslik deb tushunamiz. Yana bir tarafdan qanday ziyodatli darar 2 yil jarayonida desak, 2 yil jarayoni bu uy mushtarining oldi, shunama. Yot bir odam kirib 2 yil meni bearam qilgan bo'lishi mumkin. Yani kiler 20 yıl kadar bir aram kılmasın da bolda muşinçilik bolsun. Ben bolda oyunu alıma, üzem oturma, yoklamayadın deyiş hakkı barımız. Bu müşteri mi? Şefi'a. Yani Şefi'a, ben ziyan tartmayın bolda deyiş hakkı var et. Ziyan tartmayın gene küçük basmak için mi? Birinci ihtimal bu boldan 2 yıl yeninde tuğda, bundakin tumuson. 20-30 yıl yani meni avarıqli vəsi bulmaydı, ziyanını cıqtatıb getmədə qupur ötüş haqqı var. Şu öyünə geçidi, şepilik haqqı olan, şu çağda eliş haqqı vardır. İkincisi, şepilik haqqı ispatlanğan çağda pulunu naqd berib alırsa hazır desək, bu ziyan tatibdir. Şu naqd berib lan ziyan tatmasıq üçün, naqd bersən desək, belki bu qanda qilish mümkün, dükandakı mallını, hazır setishni xalmadığan narsini setib, pul qilib tayyorlashi mümkün. Şuna onda ziyan uçratmay, sen pul tapkan çağda şepilik haqqını şu çağda al desek, bu onun hakkıdır. Sonra sen kadar 2 yıldan keyin pul vermek sözü 2 yıl kadar müşteri oturup duramıyor. Ya müşteri oturup. Çünkü müşterinin mülki bu. Müşteri setip algan pul sanab, müşterinin mülki, şepinin mülki katı ötmeydi o pul sanab alacak. Qala ve idha qudiya lish-shafi'i وَقَدْ بَنَى الْمُشْتَرِي. Hem yukarıda biz davalaştı, qaza xunum öyüne ya ziminne şefiği buyurup verdi dedik o. Kudiyali şefiği. Qazi ziminne şefiği buyurup verip oldu. Lekin buyurup vergen vaxtıda bu talabıl husumanı biz neçilden keyin qism buldu dedik o. Aralık öttü. Şu aralıkta وَقَدْ بَنَى الْمُشْتَرِي. Öyün setib algan kişi bu bunun özünün zimini buldu bu deb ziminni setib algan kişi şu ziminga qurilish soldi. Yoki daldaraq tikdi masalan. Bir o'zgarishni qildi. Fa insha endi shafiya şu ziminni qo'liga olmoqchi, shunama. Fa insha shafiya xolisa akhadaha bi qiymatil bina. Xolisa shu sağan binoning mesela bir ziminni 1 milyon qaptı ki 1 milyonga şepiliklar bunun eliş hakkım buldu, şunama.
Lekin mushtari buningga 10 qavat bino sep bo'libdi. Sep bo'lgan ekan, men xohlasam, zaminning puli 1 million, buni bir ayrim beramdi-mi? Ondan 6 qavat binoning puli 1 million, ya'ni 1 millionni qatib 2 millionga berib olaman dedi. Xohlasam va insha'a xolisa kallafal mushtariya qal'ahu. Xolab qolsam bino menga lozim emas. Sen o'zing silabsa buni. Meni shepilik haqqim bilan ilish haqqim bor turib, sen o'zing qaramliq qilib sapsa. Bu uyni cheqavat quruq zaminni 1 millionga bersa deb talab qilish haqqi bor. Bu Hanifi mazhabda ixtiloflar qolmaslar. Wa hada qawl Abi Hanifata wa Zufara wa Muhammadun rahimahumullah. Mush qarash Abu Hanifa, Zufar va Muhammad rahmatullohi alayhiniki aniq qarash shu. Wa riwayatuhu an Abi Yusuf. Yana Imom Muhammadning Abu Yusuf rahmatullohi alayhidan qilgan rivoyat shu. Undaqki mush qarash Hanifi mazhabda qanday qarash bo'ldi? Zahir rivoyat. İmam Abu Hanifa, Muhammad Abu Yusuf'tan qilgan ekan bu rivoyat yani şu zahir rivoyat bo'ldi. 3 imomdan kelgan zahir rivoyat bo'ldi. Zufarning bağlanışida 4 imomdan zahir rivoyat kelgan qarash. Va rawa anhu Ibn Ziyad. İmam Abu Yusuf'tan yana bir rivoyatda bu g'ayri zahir rivoyat, yoki navodir rivoyatlar Hasan ibn Ziyad va Bashir ibn al-Valid va uning boshqa bir necha shogirdlari Abu Yusuf rahmatullohi alayhidan yana bir rivoyat qildi. Ajroq rivoyatda ya'khudhuha bis-samani va qimatul bina. Zaminning puli 1 millionni birdi va binoning puli 1 millionni birdi, 2 millionga oldi deydi. Yoki buni bir pul olmaydim deb qolsa, binoni olmaydim deb qolsa, yettirib u zaminni shepilik bilan erishni asta tashlaydi. Ya ashuni pulni berib olishing lozim yoki olmayman deb ketsa deydi. Chunki buni cheqivat desak, mushtariga nihoyat og'ir ziyon bo'ldi demak. Bu Abu Yusuf'ninki navodirlikka qarishining dalili. Wal gharsu mithlul bina. Ash zaminga ko'chat tikkan bo'lsa, daldirax, masalan, bog' ahyo qilib, ming tub uruk tikdi masalan, uruk daraxti. Ya tal tikdi, ya yanaq ko'chitgan bo'lsa, musha ahvolga o'xshash. Zahiri vayda xolsa zaminning puli 1 million ba'da, yana 1 million daldarax tikilgan ko'chatga ba'da olib ketdi. Xolsa 1 million zaminning pulini berib, ma daldaraxning qumiri oldi. Mana quruq zaminni topshirib bersa deydi. Abu Yusuf'dan navodir vayda ya hammasini pulini berib oldi yoki olmay ketadi deydi. Endi Abu Yusuf'ninki ash qarishining dalili nima? Ta'lili annahu deb bu valgars misli binoni ta'lilamasa, ma algars misli bino degini ayib qistirib qo'ygan. Ash yuqliq masalan emasda, ko'chat daldarax tikkan bo'lsa, ash bino sag'amla o'xshash muomala qilasiz demoqchi. Endi annahu degan Abu Yusuf xolsa hammaning pulini berib oladi yoki olmay ketadi dedi. Nima uchun? Dalilingiz nima desa, dalilni Abu Yusuf'ning navodir rivoyatga dalilini bayon qilyapti. Li'annahu bana fi mulki nafsi. Chunki mushtari o'zi sotib olgan zaminda o'zining mulkida qurilish qildi, ko'chat tikdi, shunama. Li'anna tasarrufahu fihi sahihun. Bu qilg'ini sahih tasarruf. O'zining mulkida qanday qilsa hur. Hatta law ajarahu tabalahu al-ajr. Shunda bo'lg'achqa o'zining mulki tasarruf qilsa erkin bo'lg'achqa va tasarrufi to'g'ri bo'lg'achqa, agar shu zaminni shu orliqda ijara qo'ygan bo'lsa, ijara haqqi bo'ladi, umumda bo'ldi. Wal qal'u min ahkam al-udwan. Endi bu ko'chatni qumurvat, binoni cheqvat deyish aslida qanday ahvolda hukm qiladigan narsaga keladigan hukmda birisining zaminiga mulki tajovuz qilib, birisi masalan boshqa yutqich 20 yil yo'qolib ketib, kagisi birisi uysiz bo'ldi. Taxtning zaminda uysiz bo'lgan bo'lsa, chaqavani yo'qlar deydi-to'q deydi. Lekin bu yerda bu o'zining mulkiga soldi. Tajovuz qilgan, zulm qilgan ahvol yo'q. Shun qala degan, ya'ni ko'chatni qumramani deyish, binoni chaqa deyish, zulm qilgan ahvolda keladigan hukmda fala yukallafuhu. Shunga uni unda qilishga buyurmaymiz dedi. Chaqamani, qumramani demaymiz.
kezzar'i ve kel mevhubi lehu. Xuddi ziraat qilgan bo'lsa yoki birisi bir zaminni birisiga bikoga berayotgan ahvolda bo'lgandek deb ikki ahvolni qiyos qiladi. Hanifi mazhabda bu ikki ahvolda unda qo'mira, chaqa demaymiz deydigan ittifoq qilgan. Undan ki ittifoq bo'lgan qarashin maqisalay qilib qiyos qilyapti. Ya'ni Abu Yusufning navodirdagi dalili qiyos asas. İki narsa qiyos qilish nima? Birinchisi ziraat. Zaminni sotib olgan kishi ko'chat tikmay, bino solmay ziraat teribdi. Mesela buğday teridi, ya bedi teridi, qo'noq teridi. Shunama mush ahvolda shepi olgan vaqtida u ziraatni qumramani deyishib qo'yibdi. Bunda ittifoq. Ziraat lafqas qumra demaymiz. Nima uchun bu mushtari o'zining zamindan qilish nima? Yani shepining haqqi zarar qoldi. Shepining haqqi nima iborat? Bu zaminni shepiliklarni oldim. Zaminni sot elib, men foydalansam bo'ldi. Men pulni to'ldim, nima uchun foydalanmay qolsam, men zaminimda yo'q, mening ziraatim bor, men pishvason bo'ldi. Desa, men ziyon tortaman. Zaminga ya tiryanmayman, ya qurilish solmayman, saqlab tursam bo'ldi. Saqlab turing deymiz, shunday deydi Hanifi mazhabda. Ziraat olgan taqdirda saqlab tursiz, pishvason. Nima uchun? Bu ziraat degan 5 yil, 10 yil bog'ning ko'chatlaridek unda vaqt oladigan narsa emas. 3-4 ay turishi mumkin. Bu qisqa bir muddat bo'lgan ekan, mush 3-4 oyga qarta sizga ijara to'lasin, malzemani ishlatib olganlikdan deb bunda muvofiq hal qilamiz deymiz. Yani Abu Yusuf bu ziraat terisa qumratmaymiz, quraman demaydi. Ko'chat tiksa qurilish sohasimi chaqa qumra demaymiz deb ma'no qildi. Ma birinchi maqisalay. İkincisi el-mevhub lehu. Bu şufa meselesi emas. Mesela birisi bir zaminni birisiga hiba qilib berdi. Hediye qilingan kishi o zaminni hediye olgandan keyin shu zaminda bir qurilish qildi. Mana bir vaqtda bu zamin bir uy salayya deb uy saldimi? Yani bu mazhabda bergan hibasidan qaytirasi bo'ldi degan qarash bormi? Qaytirasi bo'ldi degan bir qarash bo'lgan ekan, yani bu uyni silab, bir qavda o'sab bo'lgan ekan, zaminini baslar deb yandirilib qolsa, uyni chaqa, daldaraxni qumra deyilmaydi ekan. Chaqa deb ham uyni topshirib olmaydi. Shunga Abu Yusuf demoqchi, Shafi'mi, ash uyni qaytirib olmoqchi bo'lib qolsa, chaqa, qumra deyilmasligi lozim. Chunki bu mushtari hozir mush uyni solgan chaqda bu haqliq soldimi, to'g'ri soldimi, xato soldimi, to'g'ri soldi. Siz shaqqi bormi, siz shaqqi bor, shataq yo'q. Xuddi mavhul lahu o'zi birilgan hadiya qilgan zamonda uy solsa, "Nay to'g'ri, o'zining haqqida solgan bo'libdi" dedi. Uni chaq demagan ekan, qumra demagan ekan, mushtari nima? Bu ahvolda chaq, qumra demaslik lozim dedi. Valana degina dalil zohir rivoya أنه تعدى من حيث إنه بنى في ملك تعلق به حق الغير من غير تسليط من ذلك الغير. Bu bir cihetten udvan, tecavüz kıygan mezmun bağmış onda değil. Aş-Şefi' hakkıgisi mütte emas mütte? Hakkıgisi de. Şefi' muşanğa öyle seliyle de ruhsat kılmasdan bu Şefi' epkitalediğin bir zamanda aldırıp öyle selişki tutuş kıyganlık cihetten bunu bir taaddi mezmunu bağ dep düşünmez. Bu taaddiden de müşteri bir ya müşteri hazır Şefi'nin hakkı bağlanğan bir zamanda Şefi bo'ldi binosi silivaslar deb ruxsat qilmasmi o'zligidan shaboshlar bino silishga tutishib ketdi. Bu bir xil taaddi. Bu zamonda kimning aqvati? Şefi'ning aqvati. Egisi ruxsat qildimi, qilmagan. Qilmagan chog'da silib olding sen deydi. Min g'ayri taslitin min dalgal g'ayr. Ash-Şefi, ash-haqigisi ham zamonda uy saslar deb ruxsat qilmasdan uy silishga tutish qildi. Fayunqadu siyanatan li haqqi. Şuna Şefi'nin hakkını qo'dash uchun uyni chiqib o'tamiz. İmam İbn Rushd Bidayat-ul Mujtahid degan kitobida mushu masalada ulamolar ikki qarash bo'lgan dedi. Bu ixtilofning sababi mushtarining binosida ko'chat tikishi bir xil taaddi doirasi kirmamdi degan nuqtadan kelib chiqadi. Bu bir xil taaddi deb qolsa chaqa desak bo'ldi deydi. Yo'q bu taaddi bo'lmaydi desa chaq deyilmaydi deydi. Yani ixtilofning sababi shu. Va dararun naqdi lahiqal mushtari. Lekin lihaqqal mushtari deb turgan. Lahiqal mushtari desak to'g'ri chiqadi.
Uyni chaqishning ziyni mushtariga yetdi, shunami? Mushtari uyni chaqish ziyni tortdi deydi. Nima sababdan tortdi? Bi fi'lihi. Bu asli shafining haqqi ba turib, shafi tatib oladiganligini bilib turib, aldirab qurilishga tutish qilib qoldi. Fala yu'tabar. Bundan ekan biz bu ziyonga ancha bir e'tibor bilan qarab ketmaymiz. Bu ziyonni ziyon deb qarab ketmaymiz. Wa li anna ash-shafi'a istahaqqahu bi sababin sabiq. An yana bir dalil ma. Shafi'a ash zamonga qaysi tarafdan haq bo'lgan? Mushtari savdo qilib o'zini egolashdan burun shafilik sababi burun batdiman. Shafining munosabati chilib ketgan bunga. Shunama sabab deganda bizning doq sababi shifa al-ittisal val jivar. Bu savdo qilishdan ilgari qo'shna shiriklikda emasmi? Qo'shna va shirikda qadimdan tortib. Va huwa muqaddamun ala haqqil mushtari. Bu ilgirki sababul istihqoq bo'lg'achqa bu haq mushtarining haqqidan oldin o'rinda turdi. Fayanquduhu kama fil istihqoq. Shuning bilan uni chiqib o'tadi. Xuddi bir zamonning egisi chiqib qolgan ahvoldagidek. İstihqoqni degan to'q bir narsani egisi chiqib qolish. Birisi aslan bir zamonda mening ziminim sotibdim debdi. Azam bahat sotman dedim. Bu azam birdikan deb plan bu gullanib ketib bu odam. Uning chivarlarini hujjat isbotdan tekshirmaylam. G'achni aldirab plan setib oldim. Setib olgandan keyin bu ziminga bino soldimi? Ya oldim falan. Uy solaman deb boshqa uy soldi. Uy solgandan keyin bu ziminning haqiqiy egisi o'tirib chiqdi. Chet eldan qaytib kelibdi. Misrdan birab qarasangiz sizning ziminga biz 2 qavat uy solgan. O kim soldi buni? Falan aqni setib olganda shu uyda o'tirman deb soldi. U mening ziminimni qanday solaydi? Falani setib chiqgan. Uning zimini emas bu, mening ziminim. Mana dadamdan qolgan hujjat bor. Hujjatda chiqqan ekan. Voy men qo'ylab ketibman. Qo'ylab ketsam uning chatqim yo'q. Mazmun mening hozir men uy solib o'tmoqchimdi. O'qish bitirib keldim. Balchaqlarim bilan mishada dadamdan qog'ozimni uy solib o'tirman. Chaqaman deb chaqtirib shaqqibatdan. O'cha men qo'ylab ketibman falan gullatdan unaqa. Endi u kimni tutdi? Gullatkicha qo'ymichini izlab uning qonun bo'lgan. İstihqaq masalasida uyni chaqadi degan to'xtaydi. Ma'nodimi? Hozir istihqaq bo'ldimi, bo'lmadimi? Shafiy mening ziminim ma'vo, men ilish haqliq deb egi chiqdimi? Undan keyin chaqa deymiz. Yani Shafiy hozir mustahiqqa o'xshash. Shafiymi bir mustahiq. Ahvolda mustahiqning chaqshaqwa degan to'q, ma'nodimi? Chaqshaqwa. Wa li hada tantaqidu jami'u tasarrufati. Musabbatdan yani musabbat nima? Shafiy mush ziminda haqqi chetilish jihatdan shafiylik tarafdan haqli bo'lish sababi ko'nitdi dedi. Ma peshqadam. Yani bu 10 yildan burunmi qo'shni bo'lishi mumkin ma'lumlar. Mushtari 10 yildan keyin sotib olsa, shafiylik talab qilish sababi 10 yil burun batdi manda dedi. Mush sababdan mushtarining qilgan butun tasarrufati bekorga kirdi. O'tganda sizlar bir narsani tahlil qildingmi? Masalan, al-bay' deydi. Mushtariga sotdi. Naman? Bu mushtari yana bir mushtariga sotdi. Bunda ketadimi? Ana bu ash-shafi' bunda o'tkazgan bo'lsa qonunlarni muqaddas qasbadi degan qaysa chiqdi-ku? Bari mushtari sotgan bo'lsa bu mushtari qanday tasarruf qilsin, sotsin, sadiq qilsin, hiba qilsin, vaqt qilsin hammasi bekor. Jamiyat tasarrufat batil. Şuna o tahlil kelmaydimi? Aş qilgan ishlarning hammasini Shafiy bekor qilib talaydi. Lekin bu boshqa bir odamning ziminini setib, boshqa bir odamning ziminini vaqt qilib ahvol. Yada mana vali hada ash-Shafiyning ash haqqi burundan tatib bog'langan taraf bo'lg'achqa, mushtari uni setilib, u Shafiylardan talab qilib abbo'g'ichi orliqda u ziminni setib etsa, ya ijara bersa, yoki masalan xayr saxovat ishlarga vaqf qilyapti, masjidga otyapti, sadiq qilyapti, ya qabriston qilib qo'ydi, masalan, o'sha hammasi bekor. Qaytirib buni deymiz. Qaytirib Shafiyga bir gap. Dağınca müşteri onun satsa degan gap dedi varid emas. Bi xilafil mavhub lahu. Endi Abu Yusuf siz
mevhub lahuga qiyas qilib turib olgandingiz. U qiyasuka ma'al fariq. Lianna sahibal haqqi sallatahu. Chunki u mevhub lahu zimin hadiya qilingan kishiga bu ruxsatni kim bergan? Ay ziminning egasi asla mazmundan tirib bino qilishlardi. Bundalam tasdiq qilib bergan. Yani müşahede şefiadan, yani şefiat hakkısı değil. Şefiadan bir tasdik bağma. Ön setvasla, binaseri vasla. Ben şefilik talep kılmayma dengi bağma yok. Bundan ki hakkısı ruhsat kılmagandak ahval bağ. Şuna bu farklar. Ve amma ziraat kıyas kılıp kaldınız. Ebu Yusuf. Bu mu kıyas ma'al farik. Fel kıyasu en yakla'ahu. Asli kıyas mı? Yani bazen var yukarıda bina ve köçet diyen meselede çakımız, kumurutumuz var. Asli kıyaslan kelsek ziraatımız kumurutiş lazım dedik. Lakin biz bu yerde istihsan kıldık. Kıyasını taşlap, yani bir delilini tutup, bir ittifak istihsanını aldık dedi. Bu istihsan neden ibaret? Yani ziyanını azaytırlı. Çıkırı taraf cık ziyan tarif etmişsin. Müşterinin cık ziyan tarif etmişsin. Bunun bir ziyanını engelletiş fırsatı var da manda bir nimani teklif qildik. An yabqa fil ardi bil ujra. Ay yabqa deydi ba'zi kitobda an yubaqqa debmi iborat so'z. Ay ziraat ziminning ijarasi berilgan holda tuttusin, pishvasin deydi. Mesela 3 ay qaldimi pishqa, 3 ay ziminning ijara pulini to'lasin mushtari shafiga, ma ziraat pishvasin. Deyishni biz istihson qildik. Bu hamda ziyanni yengiltishdan li'annahu lahu nihayatun. Çünkü ziraatninki mesela 3 aydan keyin, 2 aydan keyin deb ma'lum bir vaqti bor. Lekin ko'chat bo'lsa 10 yil, 20 yil bo'lib ketishi mumkin. Uzrab ketadi. Ziraatninki ma'lum bir tugaydigan vaqti, bo'g'ildigan vaqt bo'lg'achqa fala darara fihi kalbina. Bino sog'anda ko'chat tikkandek unda uzun muddatlik ziyon yo'q. Ya'ni shafiy zimindan foydalanmak uzun saqlab ketadi shu. 2 ay saqlab, 3 ay saqlab. Lakin müşahede ikili tarafının hakkıga rioya qilib, ikili taraf ziyon tarif etmasin deb, muşunda bir muvafiq teklifni o'tirib qo'ydik, istihsanan dedi. Ve zekara fil muhit, muhit degan kitobda muallifi bayon qildiki, yani bu muhit Burhanuddin Saraxsining muhiti. Al-Muhit al-Burhani deydi. Ko'pincha shu muhit deb qolsa shu maqsad. Muhit Saraxsi yoki Muhit al-Burhani deydi. Mush kitobda bayon qilishicha va ikkinchi qarash endi. Mush kitobda ikkinchi qarash keldi. Anna zar'a yutraku bighayri ajrin. Ziraatning vaqti uzun so'zlab ketmaydigan bo'lg'achqa, ijara haqqi to'lamaylan shu zaminda pishvog'icha qo'yib qo'yildi. Ilgari qarash Hanafi mazhabiga vakillik qilgan qarash. Ma ikkinchi qarash ajizroq qarash. Va in akhadahu bil qiymati ma qilanda biz zaminning pulini to'lasin va binoninki va ko'chatning va ziraatning pulini berib hammani ason qo'mirab chiq jumson desak qimmati bilan olgan bo'ldimi? Mushu ahvolda qimmatini qanday hisoblaymiz? Qimmatini bino holatdagi qimmatini hisoblamdik yoki buni chiqilgan holatda burun binoni chaqsa yog'och tosh chiqdi-ku. Shuning bahsini hisoblamdik. Masalan ko'chatnimi terakdan uni olsa masalan buni qo'mirab yo'l yog'och hisobida pulini hisoblamdik yoki zaminda tikilgan holatdagi bahsini hisoblamdik. Bunda ikki xil qarash bor. Faqimatuhu maqlu'a. Ma birinchi qarashda ash ko'chatni, ziraatni yoki binoni chiqib yog'och toshlarni shunda yerga tashlab qo'ygan holatdagi qimmatini hisoblaymiz deydi. Shuning pulini urdi. Lekin chaqmaymiz, qo'mamaymiz, so'kmaymiz. Ammo so'kalgan va chiqilgan, qo'mirilgan holatdagi narsani baholab turib, shuning pulini berdi deydi. Bu bir xil qarash, ma'ni bir mazhabga vakillik qilgan qarash. Yana bir qarashda ba'zi kitobda Imom Muhammad Navodirda shunda degan deydi. Ba'zi kitobda Imom Abu Yusufdan Navodir rivoyat keldi deydi. Ay zaminda tik turgan holatda bahsini hisoblaymiz. Mush bino 5 qavat binodir. Mushunda bino holatda necha pulga setildi? Manch pul. Shuning pulini bergan. Zaminning puldan boshqa binoning pulini beramiz. Ming terak vaz, ming terak mushu zaminda shunda tiklangan holatda necha pul setildi? Manch pul, shuning pulini beramiz deydi. Yani bu qarashga asosan qanday qilamiz biz? Zaminni bino ba, terak ba, ziraat ba holatda bir bog'laymiz. Uningsiz bir bog'laymiz. Ikkisining o'rtasidagi farq shuning bahsi bo'ldi.
ming tut daraxt bor ziminda. Mush ming tut daraxtning pulini qanday hisoblaymiz? Ziminni mush bir moyani quruq bir babik tutsak 1 million dedi. Ana mush daraxtlik, ming tut daraxtlik bir moyani bir hisoblasak 1,5 million dedi. Bundan keyin bu daraxtning bazı pul oldu 1,5 million degan. Ashunday hisoblaymiz. Ashunda o'qimiz. ويعرف تمامه في الغصب. Bunun münasebetlik ahkamlarının to'liqi Kitabul G'asbda bayon qilinadi. Chunki g'asb degan bir odamning ziminini tatib olib, zo'mgarlik qilib, shu yerda bino silab, daraxtga bog' qilib olgan bo'lsa, keyin da'vo qilib, haqqimni desa, qazoxunim chaqamani deydi, tamam. Shu nimaga munosabat bo'lg'achqa shu Kitabul G'asbda to'liq bayon qilinadi. Qala: "Walau bana ash-shafi'u thumma istuhiqqat." Endi mawa shafi mushtaridan shafilik haq bilan qulga olib bo'ldi ziminni. Shafilik bilan haqqini oldi. Yani bu shafi bu mening ziminim, shafilik bilan oldim, pulini to'lab bo'ldim deb xotirjam bo'lib pulni soldi bu yer. Thumma istuhiqqat. Ashunday bo'lgandan keyin bu ziminning asli egisi bir yerdan chiqib qoldi. Yani men sotgan xo'shdan egisi emas ekan-ku. Boshqaning zimini ekan bu. Masalan, tog'isining ekan, yoki bir navra inisning ekan, ya safar qilib ketgan boshqa tuqqunning ekan, bugacha mening deb setib olib ekan bu. Egiz chiqib qolsa, bu ahvolda qanday qiladi? Raja'a, ya'ni raja'a ash-shafi'u, shafi' pulni kimga bersa, shundan pulni to'ltadi deydi. Raja'a bi-thaman degan raja'a ash-shafi'u ala man akhadaha minhu. Shafi' pulni kimga bergan? Ba'ga bergan desak, masalan, ya ba'zi mushtariga berdi-ku. Mushtari olgan bo'lsa mushtariga berdi. Ba'zi ba'ga berdi. Kimga pul bergan bo'lsa, pulini versa hocam, yanına gitsin qoldi deydi. La g'ayr, uningdan boshqa bir narsa talab qilinmaydi. Shu pulni ham olaydi deydi. Va la yarji'u bi qiymatihi ala al-mushtari va la ala al-ba'i. Bi qiymatihi degandagi damir nima qaytadi? Bi qimatil bina aw al-gharz. Sağın qurilishning yoki tikkan ko'chatning yo tergan ziroatningki pulni kimga bergan bo'lsa, uningdan pulini bergan deb ololmaydi. Ziminning pulini ham ola oladi. Alal mushtari, ba'zi mushtariga berdi-ku pulni, ziminning pulini. Mushtariga bergan bo'lsa, mushtaridan to'ltadi, lekin binoning pulini to'ltanmaydi. Wala alal bai'i, agar pulni bai'ga bergan bo'lsa, qo'shnisi ya shirki bo'lgan bai'ga, buningda ziminning pulini ola oladi, lekin binoning va ko'chatningki pulini ololmaydi. Nima uchun? Lianna rujua innama thabata fil mas'alatil ula. Bunun sababi chunki pulni to'ltish, ruju degan mishada pulni to'ltish deymiz. Qo'lni to'naydi degan gap bor. Bu pulni kimga bersa, shuningga qaytadi demakchi. Pulni bersa. Mushunda qaytish, ya'ni pul tutish innama thabata fil mas'alatil ula. Birinchi masalada isbotlangan deydi. Ilgariki idza banal mushtari degan masalada. Nima uchun? Li'annal bai'a khada'al mushtariya. Chunki sotuvchi mushtarini gullayotgan, qo'yib o'tgan. Bu mening ziminim, men egisi buning. Men sotaman deb satsa, mushtari obdan tekshirib boqmay, ishinib eliblan qo'ylab ketgan bo'lgan. Va damina lahu tamakkuna min at-tasarruf kayfasha. Shundaqla ziminda bino sotsang, qanday qilsang qila olaysa deb uni xotirjamlantirgan. Demak, bai'a mishada mushtarini bir xil gullayotgandek ahvol bor. Walam yadman lish-shafi'i zalika ahad. Lekin shafi'ga qarta birisi, "Ha, qanday qilsang bo'ladi? Ziminsining bo'lib ketdi" deganni qilmagan. Shafi' bu ziminni qanday oldi? Ikkilan xolimgan holatda majbur sotib oldi. Birinchi ahvolda mushtari bino qilib olgan holda bai'a mushtariga mazmunni sotma olamla deb unda o'zi rozi qilib ikkilan tutib sotgan. Lekin hozir shafi'ga bu zimin qanday kelib qoldi? Ikkilanning roziliksiz, ko'pincha ahvolda roziliksiz qildi. Chunki aning sotib bo'libdi, men shafi'tim deb latchida shafi'ga gap bilan ilib oldim. Li'annahu akhadaha bighayri ikhtiyaril bai'i wal mushtari. Ikkilanning roziliksiz sotib olgan. Falam yakun mag'ruran. Undan bu yerda go'llanib ketish degan narsa yo'q. Bu ikkilanning birisi go'llamadi. Sen ağın, satay deb unda bununla uyni ko'rsatib bunda.
Figa ahval yok. Fala yerca. Şuna bu qaytanmaydı. Yani pulni binanın pulu bilan ziraat va dal-daraxtning pulini ulardan talab qilinmaydi. Va li annahu lamma istuhiqqa, chunki mush zimin egiz chiqib qolgan chaqda, men egizlikdan biz shunda deb chiqdi-ku. Chiqqan chaqda nima isbotlandi? Sabata annahu akhadahu bighayri haqqin. Shafiya bu ziminni nohaq elayotgan degan mazmun bor ish. Shafiyaning zimini emas hozirmadi. Pul verib olgan bo'lsa-mu, bu Shafiyaning bo'lanmaydi. Chunki asli egisi buni sotmagan. Bundan Shafiya haqq emas ziminni elib olgandek bo'ldimi? Akhadahu yani akhada al-ard bighayri haqq deymiz. Amma thaman fa innahu i'wadul mabi'. Endi pul bo'lsa, bu setilgan narsaningki bedeli. Fa iza lam yusallam al-mabi' yarju bil-thaman. Endi bu bir ziminni oldim deb qilsa, bu olgan zimin boshqa odamdan chiqib qolgan ekan, u pulning qarshiligi biz setib olgan ziminni topshirib oldimi, olmadimi? Olmadi. Olmagan ekan, pulni asla qaytarib olgan gap. Lekin bino va dal-daraxt va ziroatning pulini qaytarib ololmaydi. Çünkü bu yerda bunu qo'yayotganda bir ahvol yo'q. Buning xatoligini nima desa, ash uyning egisi kimligini aniqlamay, egisidan olmay qo'ymichidan olib qolgan taraf bor. Chunki mujob buni to'lab tushgan birinchi masala isbotlanmaydigini. Sabata fil mas'alatil ula, ya'ni biz pulni to'latudu dedik deydi. Biz aşağıda pulni to'latishga hukm qildik-ku. Pulni asal oladi dedik. Abu Yusuf Navadirda pulni oladi. Zahir rivayda halisa pulni to'laydi dedi. Yani pulni to'lash aşağıda bir isbotlangan ahvol bor. Nima uchun? Buni bir gollashdagi ahvol bo'lgan. Ya'ni bu ahada shafiya ad-dar bighayr ikhtiyar al-ba'i'. لأن الشفيع أخذها يعني الدار يعني الأرض بغير اختيار البائع ولا المشتري. Baya müşteriye setvetken bunu. Şimdi ama şefiye setişini kalmadı. Müşteriye setvetti. Müşteri mi bu ziminini ölüp bunun da setişini kalmadı. Hem de şüphelik hakkı olan kazakının ma şefiye buyurup edin. Aş gelen o ziminini bu şefiye birisini kalmadı. Şefiyelik hakkı olan mecburi setvildi dedi. Bu ikisindeki kandan bundan satıldı. O aldık mesela müşteri bana bina falan olsa Shafiya kim anqullar avasına oldu ya ki müşterinin anqullar için tarafısına oldu diyor. İkinci meselede bu yetkiz çıkarsa mesela. Birinci meselede ba'i müşteriga o'zi razı olup satgan ama. İkinci meselede razı olup satgan. Mecburi satdı. Shafiya ziminda sağgan bina ve dal-daraxt var ama. Bu ziminning egisi chiqib qilib satquchi va olg'uchidan boshqa. Yani bayi müşteriden başka bir egisi chiqib qoldi. Başka bir adam mening ziminim bor. Siz savdo qilib, yani birisini Shafiyaga gap bo'la oldim deb, mening ziminimni qo'ldan qo'lga almasib yurishlar deb saklab chiqsa, bu chaqda ziminni shu egisi olib ketadi. Shunama men pul to'lagan bo'lsam, müşteriden ya ba'dan to'ltib olaman pulimni. Ammo sağın ziminchi bu ziminning pulini men hech kimdan to'ltamayman. Chunki ya to'ltamaydi dedik. Ilgirgi masalada to'lashni to'ltidi dedik. Nima qilsa oyada ba'i o'zining rozilik bilan mazmunni asla bino asosining mulklari deb taslit qilgan. Lekin ma ikkinchi ahvolda mushtari ya ba'ining ixtiyorliksiz biz majburiy sudning nimasi bilan shafilik haqqimiz bilan majbur oldik buni. Ridal ba'i al mushtari nima yo'q hozir men. Shunga odat tijoratdagi qoida buzilib ketdi dedik-ku. Şufa şura ala xilafil qiyasdir. Çünkü ticareten amtiradım mümkün degan sodadagi qoida prinsipni hozir buzatdik bu. Bunda bir rozilik bo'lmagan ekan, taslit bo'lmagan ekan, meyada bu odam shafilik bilan o'zligidanmi xalqning o'ziga bir narsa bo'lgandek bo'ldi. Lekin ilgirkida hamma saslim bo'ldi deb bir ruxsat qilgandek ahvol bor dedi. قال وإذا خربت الدار أو جف الشجر فالشفيع إن شاء أخذ الساحة بجميع الثمن وإن شاء تركها. بالقرون بائع مشتري صدقة دلدرخ لرلان صدقة يا كي دلدرخ مسمو öydür vakken. Elma şefiliğe qıtalab qılab aşı öyünü ağaç boğan arlıqta müşterinin qolda tuğan arlıqta bu öy konrabiya ya tevrab ya yamğu yığıp ördüp işte.
yoki buzilib ketdi, o'tog'siz bo'lib ketdi, yoki dal-daraxtlar bo'lib qolsa, suv olmaganlikdan, yo yomg'ir yog'maganligi, yo suv to'xtab ketganlikdan qurib qoldi bu. Shu orliqda. Endi men Shafiy shu birinchi samanula oltimga to'xtamlashgan, bayradan mushtari o'tiriki, to'xtamda bitishgan baholar oldim, mingtillarga oldim. Asli bu mingtillarga olgan chaqda bu uy bor, dal-daraxt bag'lari va holatda olgan. Endi buni qilib o'tirgan chaqda u uydan dal-daraxtning qurib qoldi hozir. Qanday baho oldi? Xolisa Shafiy akhada sahata bi jami' thaman. Ay mingtillarga shunaqlam asli baho bo'yicha shunaqlam oldi. Pulni kam qilmasdan oldi. Va insha taraka xolisa olmayman deb, lekin yo'q buning nimasini tutib olaman demaydi. Burun bu uy satilgan chaqda 2 qavat uy vardı, uttağıdaki uyda bu. Bağvatda neçüz ana öncüleri var. Endi hozir ham so'yram bo'libdi, men shu dal-daraxt binoning pulisini tutib qilib, endi yerim pulga olaman demaydi deydi. Bu qanday ahvolda? Agar buni inson vayron qilmay, o'zligidan vayron bo'lib ketgan ahvolda shunda. Yani afa samaviya deb qo'ymizga, min g'ayri fi'l ahad. Bir maxluqning sababi bo'lmay, o'zligidan aslında yomg'ir yoki kelkun yoki shunda turli ya tavrash deganda ishlar bilan ya suv yo'qlikdan ana vayron bo'lgan bo'lsa, u chaqda pul tutib qolaman demaydi. Va kadalik law ihtaraqat aw gharqat. Shundaqla kuyib ketgan bo'lsa yoki g'arq bo'lib ketgan bo'lsa. Ana g'arq bo'lib ketsa ba'zi yerni dengiz asta qoplab ketgan tag'il bog'i Yaponiyaning ba'zi orollarida shunday qildi hozir. Li'anna al-binaa tab'un. Chunki bino degan aslida bu shuf'a muqim mashunda g'ayr manqul bo'lish lozim deymiz. Shunami? Wala shuf'ata fil manqul. Lekin bu bino zaminga yetkazilmagan narsaga tutashlab ketgachga shu tarafdan buni shapilik vojib bo'lgan. Bino shu zaminga tavati va wasfun lis-sahat. Başı zimininki süpti. 2 qavatlik uy va zimin, ming yanqıva bağlıq zimin dediğim bir süpetdi. Hatta yadxula fil bay'i bi g'ayri zikrin. Şuna aş ziminin sodisini qilsa, qalan yerdagi pustani ziminni, manchi 1000 kvadrat qilgan ziminni deb sodlashgan bo'lsa, aş ziminda daldaraqlab qolsa, qurilish bo'lsa, uni ayrim tilg'ilish jumusimi şu sodu dairesi kirib ketdi deydi. Fala yuqabiluhu shay'un min ath-thamani ma lam yakun maqsuda. Şuna bunu alayda bir ko'zda tutib, oshini maqsad qilib turib sodlashga ahvol bo'lmasa, uni ataydan tilga iljumagandikan, bu 1000 tillarninki 200 tillasi ash 2 qavat uyning pulida 800 da ziminni ya 200 dal-daraxtninki 800 ziminning deb unda uning qarta bahoning bir qismini bekitib olmaydi deydi. Katarafil abd. Lekin qulninki ba'zi nimalar emaslar, qo'li, puti, mava maqsud lezatihining misoli. Qulning qo'l putlarida ash maqsad qilgan narsa bo'lmasa, bu tilgan bo'lsa shu savdo kirib ketadi deydi. Mesela biz qulni sotib olmoqchi bo'lsak, bu qulning 2 qo'li sat bo'lishi muhim narsa. 2 qo'li bo'lmasa, yo'q, olmayman deyish mumkin. Lekin ziminni sotib olsa, unda bir uy salonlik bo'lsin, yo big'i bo'lsin, balki uning farqi bo'lmasin mumkin. Walau ba'aha murabahatan ba'aha bi jami' ath-thaman. Endi ash ziminni mushtari mingtillar sotib olganda, shunami? Endi birisiga ustidan 100 tillar beray, shu olgan pullarga 100 tillar qaytib qo'shgan menga ba'slar deb qolsa, qaysi bahoni hisob qildi? Ay 1000 tillarni hisoblaydi. Yo'q, buni 1000 tillar aslida qurilishi va beg'i va 1000 tillarda endi qurilishi bilan bog' yo'qolib ketgan ekan, buni murabaha qilib omonat bilan sotaysan 800 tillar deyishim lozim degan gap yo'q. Ha? Ay ziminni pul sotib olgan 1000 tillar. Unda aniga birisiga men 1000 tillar olgan buni, ustiga 100 tillar qaytib qo'shib birlar desak, bu omonatga xiyonat qilgan bo'lmaydi. Bumi shu qarashni kuchlantirdi. Yani ma yuqoriq masaladanda biz yuqorida afa samaviya min g'ayri fi'l ahad shunday bo'lsa dedik. Lekin mushtari o'zi chiqib o'tibdi uyni. Uyi va ziminni sotib, uyni o'zi chiqib o'tdi. Yoki bog'ni o'zi vayron qilibdi.
yoki boshqa bir ish qilib bir sabablashib chiqyapti. Bir insonning, bir maxluqning sababi bilan, qilmishi bilan chiqib ketsa, u chaqda ashunga pul tutib qoldigan ish bor. Ana bu mazmun qildi. Lekin maktabda ya dimdazi, ayrimida. Boshqa kitobda ayrıydı. Yani aş zimindan aşında min gayri fi'l ahad aşında vayron bo'lib hech nima qolmagan bo'lsa pul tutolmaydi. Lekin uningda masalan yog'och tashlar qopdi. Bag vayron bo'lib ekan, unda teraklar, yog'ochlar bor ekan desak, u chaqda pul tutib qoladi. Bu kitobning oxirida chiqishi mumkin bu gap. Qala va in naqadal mushtari al-bina'a. Endi sotib mushtari Shafi'ning qo'liga o'tashdan burun qurilishni o'zi chiqayotgan bo'lsa, mana hozir chiqdi. Bu bi fi'l ahadinma. Mushtari o'zi chiqyapti. Yoki boshqa bir ish qilib chiqyapti. Uningga askilik qilib. Fashafi'u insha'a qadal ursata bi hissatiha. Bundan Shafi' hozir mush ahvolda xolisa al-arsa. Binasi yo'q quruq zamin demakchi-da. Arsa. Ash zaminni shuningga loyiq bahoda oladi deydi. Binanın pulini chiqarib, zaminning ulushida oladi deydi. Bahodan zaminning pulini ham to'lab oladi. Undan keyin biz bahoni ikkiga bo'lamiz, ama zaminning puli, binoning puli deb to'xtam qilgan chaqda bir ikki bahoga taqsim qilib boqamiz. Bino baholatda bir baho oldik, 1 million chiqdi. Bina yo'q, quruq zamin holat bir bahosi 1 million chiqdimi? Binoning bahosi 20 million ekan deb o'chaqda zaminning pulini ham berdi. Chunki bino yo'q, mushtari yo'q deyotgan bu. Ya'ni kemaytayotgan. Shundami? Va insha tarak xolisa olmaydi bo'ldi. Shapidaga qildim, vazkashdim, olmayman. Asli bu binosi o'tdi bu. O'tirga uydiryapti, hozir yo'q. Olmayman deydi. Masalan, zamin 1 million. Shundami? Lekin bu zaminda 3 qavat uy o'tdi. Mush 3 qavat uylar billa 1 million. Tamam. Ancha o'xshash zaminning bir sivoq quruq. Binosi yo'q. Bu 700 ming ko'y. Lekin ma binosi va holatda 1 million sotib olgan. Lekin binosini chiqarib mana bu o'xshash qilib qo'ydim. 700 ming ko'yda qilib qo'ygan. Buni sotib olgan chaqda Shafiy qolsa 700 ming ko'ydan berib oladi. Qolsa olmayman deydi. Lekin 1 millionga olsa deyolmaymiz deydi. Öy, aşında halat tutulsa yoki min gayri fi'l ahad yo'qolib ketgan bo'lsa. Lekin hozir mushtari o'zi kam tiqib qo'ydi buni deydi. Li'annahu sara maqsudan bil itlaf. Mushtari to'laydi. Ha shu to'laydiganimiz 300 ming ko'ydan tutib qilib 700 ming ko'y olaman degan gap. Ha. O'zan chiqib o'tsa binoni 300 ming ko'ylik binoni to'laydigan gap. Li'annahu sara maqsudan bil itlaf. Anbiyada maqsadlik holda bir inson maqsadlik holatda chiqyapti buni. Buzyapti, shunami? Ilgirgi ahvolda bir inson gaplashgan ish yo'qda. Fa yuqabiluhu shay'un min ath-thaman. Bir inson ashunda buzyapti ahvolda buning bahosini bekitib, tutib qoldigan ahvol bor. Baho qarshiligi bekitildi. Ka atrofil abid. Xuddi masalan bir qulni so'lishib topshirishdan burun bir qulni kesayotgan bo'lsa, bir qulga mana pul tutib olaman deydigan ish bor deydi. Chunki qulning quli biz qulni setilishda alohida ko'z tutib turib setib olgan narsa bu. Qulni esa uyda xizmat qilay, tizariqda yordamlashar bo'lamizga, qul yo'q o'z qanday xizmat qildi. Asam foydalanmayman undan. Shunga o'xshash. Mazmunni shu uyda o'tiraman deb olgan bo'lsam, o'yin chaqayotgan bo'lsa, men uydan uysilib o'tiraman unda. Uysilda vaqtim yo'q deyish mumkin. Va kaza idza fa'alahu ajnabi. Shundaqla mushtari buzayotmay uni uchinchi bir shaxs buzayotgan bo'lsa, buni ziyon urish uchun haplashib endi buzayotgan bo'lsa-mu, bu inson haplashdimi? Bo'ldi. Pulini hisoblaymiz. Va kaza idza naza'a babad-dari va ba'a. Shundaqla u dachining yo zaminning tumi darvozalari, ishiklari bo'lsa, uni qo'mirab setib tutdi. Yani u ba'zi darvoza, ba'zi narsa qilib qoldigan. Bo'lganki, uni setib olsa, bu zaminning qimmati kemayib ketgan bo'ldi. Bundan keyin shu narsaning pulini tutib qilib seta olamiz. Va laysa lahu aqdan naqdi. Naqd bunda ikki xil lug'at bor ekan. An-nuqdu bi dammin nun. Bu shu narsadan al-Azari va sahib al-muhkam dammin nun bilan an-nuqdu degan. Amma Jawhari Sahahning muallifi Jawhari va Ibn Faris bula kasr bilan naqd degan. Mushi qiyosan kasr bilan deyish. Jawhari kim Sahah degan kitobning muallifi Uyg'ur
Javhari birinchi yo'lab uchishni tajrib qilib ulgurdim. Birinchi yo'lab payda qanot yasab, uchishni mashq qilmasini paqamandab, yağliq chiqib, uchiq saklab, ucholmay bu ko'chib o'lgan. Bu arab tilida eng shu to'g'ri, eng mo'tabar bo'lgan arab til qomusini yozgan. Sahih Javhari deymiz. Bu sahihdan da muxtar deb, muxtasarni qilib, muxtar sahih deb yozgan Uyg'ur ekan. Bundan an-naqdu yoki an-nuqdu. Naqd desak ash qiyas va fadaynahu bi zibhin azim dediğo. Zibh yani madbuh. Naqd yani manqud. An-nuqdu. Samayalatdan bulduğu. Lekin bu ikkisi to'g'ri. Lekin an-naqd desak bu xato. Laysa lahu akhdun naqdi. Yani naqd degan hozir shu cheqilgan binoning yog'och tashlari degan gap. Bu müşterinin qo'lda qoldi. Yo'q, chiqilgan binoning yog'och tashlarini olma deb tura olmaydi. Shafi'. Li'annahu sara mafsula. Chunki bu hozir nimaga aylandi? Zaminga tutash emas. Ayrim bir parchaga aylanib ketdi. Manqul bo'lib ketdi shunama. Wala shufata fil manqul duduq. Falam yabqa taban. Zaminga tava bo'lmadi. Aw sara naqliyan, yani manqul bo'lib ketdi demakchi. Fala shufata fihi, yani fil manqul. Biz g'ayri manqulda shufa va manqulda shufa yo'q degan jumhurning qarashi bo'yicha. Qala va in ishtara naqlan alayhi thamarun fa huwa lish-shafi'. Bir zaminni setib oldi. İshtara ardan deymiz aldilar, ha? Va in ishtara ardan shu zaminda xurma daraxti bor. Xurma daraxining ustida mevasi bor holatda setib olgan bo'lsa, mushtari bai'dan fa huwa lish-shafi'. Endi shafi' mushtaridan shafi'ga qo'l olgan bo'lsa, فهو يعني ثمرة النخل للشفيع معناه إذا شرطه في البيع bu sodda shart qilgan bo'lsa shunda demakchi deydi. Ya'ni ay mevasini olma deb mushtari shunda aniq deb sodlashgan bo'lsa demakchi. Shafiya mo mevasini ola oladi. Li'annahu la yadkhulu bidun shart. Chunki meva degan shartsiz u daraxtga tava bo'lib sodga kirmaydi dedi. Shunama alamamara fi kitabul buyu'. Kitabul buyu'da hadisga asosan yani bu asli meva daraxt tava, daraxt zaminga tava. Tava bo'lish kerakdi, lekin nas kelib qoldi. Hadis kelib qolgan ekan, bu tava bo'lmaydigan bo'lib ketgan. Hadisni deydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam من باع نخلا قد أبرت فثمرتها للبائع إلا أن يشترطها المبتاع degan Rasulullah. Muttafaqun alayhi hadisda. Mevasi bor, ta'bir qilingan naxlini setib olgan kishi daraxtni oladi, lekin mevasi sotqichning qo'lida qoladi degan. Lekin setib oluvchi shart qilib tursa, ay mevasidan bildiriladi desa, mevasi setib oluvchining bo'ldi degan. Bundan şart bilan kirgan bo'ldimi? Fa iza shartahu dakhala fil bay' wa tuhiqqa bish-shifa. Endi sodning daris kirgan ekan, bu shafi sodni nima sotilgan bo'lsa shunday tuğa mevasi bilan oladi. Li'annahu bi'tibar al-ittisari sara kan-nakhl. Chunki u meva daraxt tutash bo'lgan ekan, bu daraxt zaminga tutash bo'lgan ekan, shu zaminga tutash bo'lgan bir narsani olgan. Shu daraxtning uchida ekan bu meva. وهذا استحسان مشو ميوزن بالله ديان قراش استحساندور بني إمام قدوري استحسان داب عند بيان قيغان إمام مالك ما مش قراشنا أغان والقياس أصل ده bunun da şifa bulması lazım deydi. Kıyas boyunca. Bu şifa bulmasılık diyen qarash İmam Şafii'nin ve Ahmed'in qarşı. Nima uchun? Li'adami tabiiyyati. Chunki bu meva shu zamonga tava emas. Asli qoida bo'yicha. Hatta la yadkhula fil bay' binun shart. Tava bo'lmag'achqa ataydan shart bo'lmasa savdodaris kirmaydi degan to'qi. Lekin biz istihson qilib ham kirdi deyaptik. Endi istihson qilgan ekan bunga o'xshab ketdi. Xuddi shu zimindagi o'yining yoki bog'ning darvozasida tomlardek binoga aylanib ketdi. Ammo Imom Shafiiy va Ahmadning qarashi bo'yicha asli kirmaydi deb qolsak-chu. Xuddi o'yidagi saymonlar, sopa, masalan, karvat, shkaf degandek narsalar bu savdo kirmaydi. Shunga o'xshash. Va ida dakhala fi shufa ma'qlam meva shepiga qo'lan oladigan doira kirib ketdi. Shefi oladigan bo'ldi, ammo ziminga tava bo'ladi. Shunda turug'liq
Asli savdoda shu meva bor ekan. Mushtari qo'lga olgandan keyin mevani uzib olibdi. Jaddahul mushtari, jaddahu yoki jaddahu ikkilisi o'xshash, ya'ni qata'ahu naqasa hissatahu min ath-thaman. Am shafi erish kerak bo'lgan narsani bir narsa kamaytiribdi-ku. Masalan 3 tonna uzumni uzib olibdi. Ya 2 tonna yong'oqni yig'ib olibdi. Bu chaqda savdoda sotilgan narsaning bir qismini kamaytirayotgan bo'ldi. Bu chaqda bahosidan mo shunchalar kamaytirildi. Yana sara maqsudan bizikr. Chunki bu yerda mevsimi billa olmadi, ataydan deb qo'yganligi buning bir qimmati bor. Bu kishining shu savdoni qilishi ashuni ataydan maqsad qilganligini ko'rsatdi. Faqabalahu shay'un min ath-thaman. Shunga bahadimmo bir qismi shuningga maxsus bo'lib ketdi. وليس له يعني للشفيع أن يأخذ الثمرة لأنها نقلية يعني نقلية ده خطأ نقلية النوع عنده مشتري üzülüp buldu. Üzülmüyor mu? Daraxt olsa şefi alalaydı. Şoförle aldı. Yani müşteri üzüp bunu sıhhatlige sep buldu. Ambağa sep olanken üzüp algan meyveni birse diyemeydi. Lekin üzüp algan meyvenin bahasını tutup kaldı. Nima uchun bu üzülengan meyveni alamaydı? Çünkü bu hazır manqul olup gitti. Zimini tutashmadi. ولا شفعة في المنقول وليس للشفيع أن يأخذ الثمرة التي قطعها المشتري لأن الثمرة من المنقول ولا شفعة في المنقول ولو لم يكن على النخل ثمر أنا صدقي كان شغدا قوم درخنن ميوسي yok كان بائع مشتري satkan çağda dedi وقت البيع dedi فأثمر degine müşterinin qo'lida turib meva paydo bo'ldi. فللشفيع أخذه بالثمرة شفيع mevasi bilan elish haqqi bor. لأن البيع سرى إليه. Chunki shu savdo shu mevaga o'tib ketdi dedi. Asli ma qo'mi daraxti ma ziminda tutashdi. Shunama bashiran zimin desak bu g'ayrimanqul buningda shubha bor. Ammo naqlda asli yo'qdi, lekin bu ziminga jilqiz tortib bunda bekitilib ketgachga ziminga tava bo'lib ketdi. Ammo meva asli yo'qdi. Mushtarining qo'lida tutgan g'achchi bu daraxtning ustiga tutashib ketsa, bu musho meva ma ziminga tava narsaga aylanib ketdi. Mush tutashliq hozir qo'miga jilqiz orqali tutashgan tutashliq ma mevaga o'tib ketdi. Sara ya'ni o'tdi. Fakana as-samaru tab'an. Yani meva şu zamanla tava bo'lib ketdi. Ya shartli şey yok. Asli bu savdoda meva degan narsa yo'qdi. Bu meva mushtarining qo'lida paydo bo'lib meva tushdi. Meva tushgandan keyin asli men zimin bilan daraxtni olmoqchi. Zimin bilan daraxtni olaman desam, bu daraxtning bir uchiga meva tutashadi. Tutash olgan narsadan birlashib shaqqing bor. Aş mevmu ziminga tava bo'lib ketdi. Fayda akhadaha al-mushtari Sizinki ceza mı? Akhadaha yani ceza o'xshash bansi. Akhadaha yani ceza üzüp asa, yani mevini üzüp asa setvauvchi. Bu uzamning mulkilik chaqdi paydo bo'lgan savdo qilgan chaqdi yo'qdi. Uzamning mulkilik paydo bo'lgan mevada. Mush ahvolda shafiy qanday qildi? Fashafiy ya'khudhu an-nakhla bi jami' ath-thaman. Shu zimin bilan qo'mini shu savdo nech pul bitgan bo'lsa shu pulni berib oladi. Mevalar munosabati yo'q hozir. Bu meva mushtarining mulkida paydo bo'lgan mushtari apoldi. Yani setilgan narsa shu altida yana o'xshash bor. لأن الثمرة لم تكن موجودة وقت العقد. بائع مشتري satgan chaqda bu meva yo'qdi. فلم تكن مقصودة. Ataytan maqsad qilib savdo qilingan dairga kirmagan. فلا يقابلها شيء من الثمن. Shunga buning qarshiligida bahoning bir qismini xos bekitmaymiz. Bahoning bir qismi shunga hisobda demaymiz. Yani bir yerda istisal ve tabiiyye lil ard yani şunun qaraydi ekan. Vallahu a'lamu bis-savab. Subhanakallahumma bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.